İkinci Dünya Urushu'da Amerika devleti Sovet İttifakı'ga harbiy ishlarga munosabatlik yordam bermagan bo'lsa, Sovet İttifakı bu urushda allıburun quturayotgan bo'ladi. Germaniya Sovet İttifakı'ga hujum qilib, Sovet İttifakı'ga besib kirgan vaqtida, ya'ni Germaniya bilan Sovet İttifakı urushni boshlab 5 oy ichida Sovet İttifakı'ning 31.850 kan zavodlari vayron bo'lib ketgan. %60% alyumin ishlab chiqadigan zavod konlari vayron bo'lgan. %80% mis, mangan zavod korxonalarini Germaniya besib olgan. Po'lat temir ishlab chiqarish miqdori %58% tuvallab ketgan. 1942 yili 7 oyda Germaniya Sovet İttifakı'ning Stalingrad va neft chiqadigan bazasi bo'lgan Kavkaziyani besib olgan. Shuning bilan Sovet İttifakı'ning neft bo'rg'ilab chiqarish miqdori %73% tuvallab ketgan. 1942 yili 8 oyning 22 kuni Germaniya armiyasi Stalingradning shimoliy mudofaa liniyasini besib o'tib, Volga daryosining qatnash liniyasini kontrol qilib olgan. Shuning bilan Kavkaziyaning neftlari Volga daryosidan o'tamaydigan bo'lib qolgan. Bu demak, Kavkaziyadan chiqqan neft Sovet İttifakı'ning o'ttir qism rayonlariga yetib bora olmaydigan bo'lgan. Uningdan boshqa 1942 yili Sovet İttifakı'ni ta'minlab turayotgan Ukrainaning bug'doylari eng tuvan saviyaga chiqib qilib, Sovet İttifakı yerinden ko'p bo'lgan terilg'u yerlardan ayrilib qolgan. Ko'plagan dehqon emgak kuchlarini askarlikka ilib mangan. Urushning ehtiyoji uchun 80% traktor, mashina qatorliq qatnash qurollarini urushning ehtiyojiga lozim deb aketgan. Ya'ni kelib dehqonlarning qo'y kalalaridan tortib butunlay serib aketgan. 1943 yil kelgan chog'da Sovet İttifakı'da ochliq yetishmaslik ofati yuz berib, ular qatorliq rayonlarida ocharchilik yuz bergan. Asos jihatdan Sovet İttifakı'ning hujum qilib kelayotgan Germaniyaning harbiy quvvatiga taqobil turg'idek Sovet İttifakı'ning kuch-quvvati tugagan. 1943 yili Tehrondagi choy ziyofatida, ya'ni Stalin bilan Roosevelt ikkisi bir-biriga qarab qadah ko'targanda, Stalin Roosevelt qarab turib, Amerika davlatining sanoat ishlab chiqarish uchun qadah ko'tarayli deb Romga suga soldirgan. Stalin so'zida, agar Amerikaning yordam bo'lmagan bo'lsa, biz bu urushda utirayotgan bo'lardik degan. Undaq bo'lsa, Ikkinchi Dünya urushida Amerika davlati Sovet İttifakı'ga zodi qanchalik harbiy yordam bergan? 1941 yili 9 oyning 29 kuni Amerika, Angliya, Sovet İttifakı 3 davlat birlikda Moskvada o'zaro to'xtamnoma tuzgan. To'xtamnomaning qarorida 1941 yili 10 oydan boshlab Amerika, Angliya ikki davlat birlikda Sovet İttifakı'ga harbiy yordamlarni yetkazib berish Sovet Sotsialistik tadqiqot markazininki xulosa dokladida, ya'ni Sovet sotsializm iqtisodiy tarixida e'lon qilingan ma'lumotlarga qaraganda, Ikkinchi Dünya urushida Amerika davlati Sovet İttifakı'ga ko'plagan harbiy yordamlarni bergan. Urushda keraklik bo'lgan har xil urush aeroplanlaridan 14.018 dona, har xil urush parxodlaridan 672 dona, parxodda ishlatiladigan har xil tipdagi zambiraklardan 1849 dona, urushda ishlatiladigan tanka va harbiy bronevik mashinalardan 22.800 dona, aeroplan atadigan zambirakdan 7.950 dona, askarlar ishlatadigan avtomat miltiqlardan 108.293 dona. Sovet İttifakı'ning zimini keng bo'lganligi uchun askarlarni yo'tkash, oziq-to'liklarni harbiy sapga yetkazib berish uchun temir yo'l qatnash liniyasiga zo'r ehtiyojli bo'lganligi uchun Amerika davlati Sovet İttifakı'ga 13.000 dona poyez yetkazib bergan. Uning ichida shu zamonda eng ilg'or bo'lgan 1900 dona
Senerki bilen mağdıgan poyuz yetkizip bergen. Undan başka yana tömür yolga keraklik bolgan 620 ming dana rels bilen ta'minlagan. Munda aytganda Sovet İttifaqının umumi tömür yollarının 50%ni Amerika devleti yetkizip bergen. Urush mezgilde Sovet İttifaqıda işletip atkan her xil tipdeki qatnash taş yollarida mağdıgan maşinlarni Amerika devleti yetkizip bergen. Yetkizip bergen her xil tipdeki maşinlarning umumi soni 501.660 dana. Askarlar işletadigan motosikletdan 30 ming dana. Her xil tipdeki qatnash qural maşinlarning keraklik bo'lgan chaqlardan 5 milyon 600 ming dana. Fakat 1942 Amerika devleti Sovet İttifaqıga 79 ming dana her türlük transport maşinlarini yetkizip bergen. Sovet armiyasi Stalingrad urushida g'alaba qilishga erishish uchun Amerika devletining yordami intayin zo'r bo'lgan. Sovet İttifaqı 2. Dünya urushida ishlatgan mashinalarning 50%dan ko'proq qismi Amerika devleti tarafidan ta'minlangan. Ya'ni kelib Sovet İttifaqının harbiy zavodlarini taraqqiy qildirish uchun Amerika devleti Sovet İttifaqıga 38.100 dana stanok zavodlarini yetkizib bergan. Yuqori sifatlik misdan 387.600 tonna yuqori sifatlik mis yetkizib bergan. 2,5 milyon 89.766 tonna polat tömür yetkizib bergan. 26.110 tonna yuqori sifatlik alyumin yetkizib bergan. Bu yuqori sifatlik alyuminlarni Sovet İttifaqı aeroplan yasash uchun ishlatgan. Ya'ni tanklarning motoriga ishlatgan. Amerika tarafdan ta'minlangan polat tömür ve qimmatlik kan metallarni yetkizib berish orqali 55 ming dana T-34 tipdagi tanklarni yasab chiqqan. Uningdan boshqa yana yemek-içmek ve kiyim-kechak fabrika jihatda Sovet armiyasiga yetarlik bo'lgan 1,5 milliard harbiy o'tik, teridan ishlab chiqarilgan rax, har turli xurum, 498 ming tonna teri xurum, 987 tonna tamaka, 4 milyon 500 ming tonna yemeklik. Uningdan boshqa yana 800 ming tonna go'sht yasagan konserva, her türlü qeza, kalabasa, sarmay 750 ming tonna. Şundaqla Sovet İttifaqının urush mezgildeki go'sht, may, çay, tuz yetişmeslik meselesini hal qilib bergan. Urush mezgilde Sovet İttifaqının urush aeroplanlarının yiqilg'onlarini hal qilib berish uchun 2 milyon 600 ming tonna yuqori sifatlik benzin yiqilg'onlarini Amerika yetkizib bergan. 1941 yildan taki urush oxirlashguncha Sovet İttifaqının hava armiyasining ishlatgan yuqori sifatlik yiqilg'onlarning hammasi Amerika davlatidan kelgan. Uningdan boshqa yana Sovet armiyasiga Amerika tarafdan ko'plagan dori materiallar, orqa sapda ishlatadigan aloqa uskun telegraf materiallarini ta'minlab yetkazgan. 1945 yili Amerika hukumatining tashqi qarzlarini surishti qilish ishxonasining xotirlab chiqqan dokladida 2. Dünya urush mezgilida Amerika davlati Sovet İttifaqıga yetkizib bergan urush aslalariga munosabatlik materiallarning umumiy qiymati 10 milliard 900 milyon Amerika dollariga yetgan. 2. Dünya urushi tugagandan keyin Amerika davlati Sovet İttifaqı bilan Sovet İttifaqıga 2. Dünya urushida qilgan yordamning kirim chiqim hisobi to'g'risida suhbat ilib borgan. Amerika taraf Sovet İttifaqıga 2 milyard 600 ming Amerika dollar qarzini to'lashni talab qilgan. Bunda aytganda 2. Dünya urushida Amerika davlati Sovet İttifaqıga umumiy yordam qilgan harbiy yordamning qiymati 10 milyard 900 milyon Amerika dollari bo'lgan bo'lsa, lekin Amerika davlati Sovet İttifaqini 2 milyard 600 ming Amerika dollarini to'lab berishni talab qilgan. Lekin Sovet İttifaqı mutahamlik qilib Amerika taraf talab qilgan 2 milyard 600 ming Amerika dollari pulni to'lamay turib olgan. Shuning bilan so'qoq urushi boshlanib, bir mezgil Sovet İttifaqı ve Amerika devlet o'rtasida so'qoq urushi boshlangan.
Ikkinchi dunyo urushida Sovet ittifoqiga Amerika yordam qilgan qarzi masalasi shuning bilan to'xtab qolgan. 1972-yili Amerika davlati Sovet ittifoqiga savdoda e'tibor berish siyosatini yo'lga qo'ygandan keyin Sovet ittifoqi Amerikaga 720 million Amerika dollar qarzni to'lamoqchi bo'lgan hamda kelishimnoma tuzgan. Sovet ittifoqi 72-yili tuzgan bu kelishimga yanada amal qilmagan. Bunda aytganda 1972-yili Amerika davlati 2-dunyo urushida Sovet ittifoqiga qilgan umumiy yordam pulining 2 milliard 600 ming Amerika dollarini to'lashni talab qilgan bo'lsa-mu, Sovet ittifoqi mutahamlik qilib to'lamay 1972-yil kelgan chaqda 720 million Amerika dollarini to'lamoqchi bo'lib, lekin buningdanmi tinib olgan. Sovet ittifoqi 2-dunyo urushi g'alabasidan keyin mayli Stalin bo'lsin, Marshal Jukov bo'lsin, Xrushchev bo'lsin, hammasi Amerika davlatining yordami bo'lmagan bo'lsa, Sovet ittifoqining 2-dunyo urushida Germaniya ustidan g'alaba qilishi mumkin emas deb e'tirof qilgan bo'lgan bo'lsa-mu, lekin qarz masalasi kelgan chaqda mutahamlik qilib tinib olgan.